Hammaga salom do'stlar. Sizlar o'sha men Dinon Gamer va yana men qaytdim. Xo'sh, bugun Among Us o'yinida o'ynaymiz. Birinchi bu qaysi kartaga kirib olishini aniqlaymiz. Xo'sh, bunga kirib ko'ramiz. Agar imposter bo'lib qolsam, juda ham zo'r bo'lardi. Mening ismim albatta I'm you, ya'ni inglizchada bu men sen degani. Men. Xo'sh, o'yin boshlanar hozir. Rangimni o'zgartirib olay. Xo'sh. Sizlarning bu o'zi boshlandi. Men imposter bo'lamanmi, yo'qmi? Shuni ko'ramiz hozir. Kechirasizlar, tomog'im og'rib yuribdi. Xo'sh, kirib bo'ldi. Afsuski, imposter bo'la olmadim. Xo'sh, endi imposterni topamiz qidirib. Va uni fosh qilamiz va g'alaba qozonamiz. Bu yerda topshiriq bor ekan. Xo'sh, bajarib ketamiz. Yo'l yo'lakay. Xo'sh, Kechirasizlar, endi nima qilay? Endi nima qilardim? Endi albatta boshqa merga o'tamiz. O'lib qoldik. Birinchidan kirganda o'lib ketaman deb hech o'ylamagandim. Xo'sh, obuna bo'lib, like bosishni unutmang albatta. Xo'sh, mana kirdim do'stlar. Xo'sh, qanaqa rang bo'lamiz? Shu rangni qolamizmi, o'zgartiramiz? Давайте kiyan bo'lamiz. Okey, kiyan. Mana buni qo'yaveramiz. Bo'ldi do'stlar. Xo'sh. Like bosib, obuna bo'lishni unutmanglar do'stlar. Xo'sh. Tezroq o'yinni boshlasa zo'r bo'lardi. Hozir start deb bosaveraylik, aytaveraylik. Xo'sh, nimaga boshlamayapti? To'lgan-ku. Do'stlar, like bosib obuna bo'lamiz, esdan chiqmasin. Nima deydi? You're a girl deymi? Sen qizsan deydi. Sen qizsan deydimi? O do'stlar. Imposterni ko'r hozirgi o'yinni shunaqa o'ynayman. Ko'rib og'zingizlar lol ochiladi qo'yadi do'stlar. Buni hech kim o'ynolmaydi. Xo'sh do'stlar, mana o'yinni davom ettiramiz. Kimga aylanib olamiz? Давайте shu odamga aylanamizdan chopib ketamiz bittasini. Hop! Qochaveramiz. Xo'sh, endi men birovning qiyofasiga kirib oldim-ku. Xo'sh, endi shuni deb o'ylaydi. Hozir bizlar ham bu yer deb ataylik. Hozircha men Rosaga, ya'ni pushtining och pushtiga aylanib olib uni o'ldirgandimda, shuning uchun hamma shunga to'nkayapti aytdi. Ko'rgan bo'lsanglar. Yutaman, qarab turinglar, shu o'yinni yutaman. Albatta, xo'sh, obuna bo'lib like bosamiz, iltimos sizlardan. Bu benim birinchi videom, shuning uchun obuna bo'lib like bosishni unutmang. Xo'sh, tezroq vote mana hozir vote time tugaydi, ya'ni ovoz berish vaqti. Rosa is not imposter, chunki men edim u. Men bilaman. Xo'sh, men yomon o'ynab qo'yaman, maqtanglar. Shu like bosib obuna bo'lishni hech qachon unutmanglar. Ozgina kameradan qarab turaveramiz. Endi chiqamiz. Xo'sh, o'ldiramiz va suraveramiz bu yerdan. Xo'sh, ko'rgan bo'lsangizlar, yo'lda men bittasini o'ldirib ketdim shunchaki. Xo'sh, meni hech kim ko'rmagan bo'lsa, endi kim deb yozamiz. Black deyotir, Black bo'ldi yoki menmanmi? Xo'sh, mayli, yozmaymiz. Xo'sh, kimga ovoz beramiz shunda? Skip, skip. Xo'sh, kasalman, kechirib qo'yasizlar. Xo'sh, skipni bosimdan ham. Do'stlar, albatta biz bu o'yinni yutamiz. Qani o'zingizlar ko'rib guvoh bo'lasizlar. Mening do'stimga nimaga ovoz berdi? Lekin menga bermagan. Bunisi menga yaxshi. Agar nozik holatda, ya'ni sotib qo'yish holatiga kelsa, do'stlarni sotaveraman hamda. Xo'sh, mana aylanib oldim bittasiga, endi borib chopib yuboramiz, bo'ldi. Bu yerda yopamiz. Bu yerda ham yopamiz. Hozir do'stlar. Choppa. Va biz g'alaba qozondik do'stlar, ko'rdingizmi? Endi videomiz shu joyda tugaydi. Like bosib albatta obuna bo'lishni unutmanglar do'stlar. Obuna va like kutaman sizlardan. Birinchi videomni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Mayli, xayr. Hammaga xo'sh, men endi ismimni o'zgartirmoqchiman. Endi ismim Extreme, ya'ni nickimda, YouTube kanal nickim Extreme Gaming bo'ladi do'stlar. Xo'p, mayli. Xayr, obuna bo'ling, like bosing.